Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Taniqli xonanda Shohruxxonning otasi aktyor ekanligini bilasizmi? Bugungi video lavhamizda Shohruxxonning otasi Zebo Navro'zovaning sobiq turmush o'rtog'i Alisher Yo'ldashev haqida ma'lumotlar taqdim etamiz. Aktyor Alisher Yo'ldashev Xorazmda tavallud topgan. 1982 yılda Toshkentda talabalikka qabul qilingan. İlk faoliyatini Abdulla Qahhor satira teatrida boshlagan. Keyinchalik aktyor taniqli aktrisa va rejissor Zebo Navro'zova bilan oila qurgan. Ularning oilasida 3 o'g'il dunyoga kelgan. Shohruxxon, Shuhrat va Muhammad Ali. Alisher Yo'ldashev oilada 2 farzand bo'lgan va otasi vafotidan so'ng Xorazmga qaytib ketishga majbur bo'lgan. Zebo Navro'zova esa karyera qilish uchun Xorazmga borishni istamagan. Aktyor turmush o'rtog'i bilan ajrashishi hech qanday muammo bo'lmaganini, Zebo Navro'zova ham Xorazmga borib 3 oy turgani va keyinchalik karyera qilish uchun Toshkentga qaytganini hech qanday muammolarsiz shu sababli ajrashganini aytib o'tgan. Hattoki Alisher Yo'ldashev bergan intervyusida Zebo Navro'zova bilan Abdulla Qahhor satira teatrida ishlaganini ham aytib o'tgan. Alisher Yo'ldashevga Abdulla Avloniy nomli filmdagi bosh obrazi, ya'ni Avloniy obrazi mashhurlik keltirgan. Hozirda aktyor Xorazmda istiqomat qiladi va ikkinchi marotaba oila qurgan. Aktyorning 2 nafar farzandi, 1 o'g'il va 1 qizi bor. Aktyorning ta'kidlashicha, o'g'li Shohruz xuddi Shohruxxon kabi qo'shiq kuylaydi. Hattoki ovozlari ham bir-biriga juda o'xshash. Hozirgi kunda Alisher Yo'ldashev bilan Zebo Navro'zova do'stona aloqada. Hattoki Zebo Navro'zova o'zining Qora sigan deb nomlangan filmiga Alisher Yo'ldashevni taklif qilgan. Shuningdek, aktyor yaqinda Malak serialida Karim obrazini ham yaratgan. Alisher Yo'ldashevning ta'kidlashicha, u o'g'li Shohruxxonning barcha konsertlarida ishtirok etadi. Tez-tez Shohruxxon bilan maslahatlashib, turli rejalarni ham amalga oshiradi. Shohruxxon bir necha marotaba otasini klipda suratga tushishga taklif qilgan, ammo buni u rad etgan. Alisher Yo'ldashev albatta film olsa suratga tushaman deydi intervyularining birida. Shohruxxon esa televideniya orqali 15 dekabrda otasi Alisher Yo'ldashevni tug'ilgan kuni bilan tabriklagan. Hozir ham Alisher Yo'ldashev farzandlari bilan tez-tez uchrashib turadi. Kanalimizni kuzating va Yulduzlar hayotidagi eng so'nggi yangiliklardan xabardor bo'ling. E'tiboringiz uchun rahmat.